Ki prezidentning tegishli farmoniga muvofiq viloyatning Gurlan tumani innovatsion hududga aylantirilgan edi. O'tgan davr mobaynida tumanda umumiy qiymati 6.1 milliard so'm bo'lgan 7 ta innovatsion startap va tijorat loyihalari moliyalashtirildi. Shulardan biri kuni kecha ishga tushirildi. Urganch davlat universiteti kimyo texnologiyalar fakulteti ilmiy xodimlarining innovatsion ishlanmalari orqali yutib olingan mahalliy xomashyolar asosida import o'rnini bosuvchi zangni bir zumda tozalovchi modifikatorlar startap loyihasiga bugun sanoatda talab yukarı. Metal zengini bir zümde tazalaşı vasıtaların yaratılışının özgü. 7-8 yıl tatkat alıp başka doğru geldi. İmpırt analıklardan bir kança kasaları bile üstün buladı. Ya ki hamaşası mahalleleşken türlerini yaratışka girişken. 1 milyar 243 milyon son mablağ grant asasında ajratıldı. Albatta viloyatda joriy 2023 yilda ham yangi ishlab chiqarish korxonalarini yaratish rejalashtirilgan. Joriy 2023 yilda 7.8 trillion so'm investitsiyalar o'zlashtirish hisobiga 800 ga yaqin investitsiya loyihalarini amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Bu yilgi dastur doirasida loyiha qiymati 10 million dollardan ortiq bo'lgan 30 dan ortiq mega loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Bunda asosiy e'tiborimiz qurilish materiallari sohasi, oziq-ovqat sanoati, tekstil, charm qayta ishlash va boshqa sohalar tashkil etadi. Bazalt mineral toshidan issiqlik saqlovchi plitalar ishlab chiqarish, shuningdek gazobeton mahsulotlari ishlab chiqarish, bundan tashqari geotekstil mahsulotlari ishlab chiqarish, Urganch tumanida tilladomor xususiy korxonasi tomonidan sutni qayta ishlash loyihalari amalga oshiriladi. Yangi investitsion loyihalar viloyat iqtisodiyotida muhim ahamiyatga ega. Eksport va mahsulot ishlab chiqariladi, qolaversa yangi ish o'rinlari tashkil etiladi.